Man sizlarga bitta chiroyli salovat aytib beraman. Labbaykaga qo'shilganlar Allohim oyog'ini Ka'batullohga yetkazsin. Qolaversa, payg'ambarimizni ravzalarini ziyorat qilishga yetkazsin biz kabi. Labbaykani yodlab qo'ysangiz, albatta asqotadi bir kuningizga degan umiddaman. Kelinglar, birgalashib ham xizmatdamiz, ham ibodatda bo'lamiz, azizlarim. Xush kelibsizlar, birgalashib labbaykani aytamiz. Qani, ketdik. Kechalari uyqu yo'q, shirin xayol yeladi. Har kuni, har soatda hajga borgim keladi. Tavob qilib Ka'bani ko'rsam edi Makkani, Baytullohni o'pgani hajga borgim keladi. Chiqib Uhud tog'iga, gullar ekay bog'iga, bugun jonim sog'ida hajga borgim keladi. Hamdlar senga Allohim, o'zing bo'lgin hamrohim, mening yagona ohim hajga borgim keladi. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda van ni'mata lak val mulk la sharika lak. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda van ni'mata lak val mulk la sharika lak. Labbay Allohum labbay, chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi. Shaytonga tosh otsaydim, gunohlarim to'ksaydim, Madinada qolsaydim, hajga borgim keladi. Armon bo'lib qolmasdan, rizqim tugab qolmasdan, kuchim ketib qolmasdan hajga borgim keladi. Otamni hoji qilib, onamni hoji qilib, ularga xizmat qilib hajga borgim keladi. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda van ni'mata lak val mulk la sharika lak. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda van ni'mata lak val mulk la sharika lak. Kechalari uyqu yo'q, shirin xayol yeladi. Har kuni, har soatda hajga borgim keladi. Labbay Allohum labbay, chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi. Allohim hammangizni hajga yetkazsin. Hammangizni Allohim hoji otalik, hoji onalik maqom bilan siylasin. Mana shu bolajonlarimiz ota-onalarini haj safarlariga olib borib kelayotgan farzandlar bo'lsin.